Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, kanalimizning mehmonlari. Navbatdagi videomizni Andijon mashina bozoridan Nexia avtomobillaridan boshladik. Birinchi avtomobilimiz, akalar, 95 цвет dagi Nexia 1. Mana ko'ryapsizlar o'zinglar ham. Mashinamiz 2006-yil ekan, yurgani 500 mingdan ko'proq deyishyapti. Lekin mashinani suvi butun ekan, akalar. Avtomobilimizni motor qismiga kelsak, motorimiz Sonis. Подрамник, cho'plari, усилитель lar, xullas, gazlari bor. Motor holatlarini o'zinglar ham ko'rib turibsizlar. Balonlarga kelsak, balonlarimiz to'rtta. Xullas, yangi balongacha taqilgan ekan. Balon holatlari yaxshi. И saloni. Linoleum, коврик, чехол, xullas, mana salon holatlari. Orqa oynalar тонировка qo'ygan. И mana bu yoqdan ham bir qator, akalar, salondan ko'rinishi. Videoga maksimal layk bosib, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini ham bosib qo'yamiz, akalar. Temir metan, запаска balon, xullas, и mana choklari, qozonlarni ko'ryapsizlar, qozonlari ham butun ekan. И mana bagajimizni bu yoqdan ham chok holatlarini ko'rishinglar mumkin. Avtomobilimizni orqadan bir qator ko'rinishi. Motor ходовой lari yaxshimi? Aka, motor qilingan 3 oy bo'ldi. Ayb yo'q, расход yo'q motorlar. Motor qilinganiga 3 oy bo'libdi, akalar. Ha, motorda umuman muammosi, расход yo'q ekan. Ходовой lari ham yaxshi. Zo'r, aka. Ходовой lari ham yaxshi. Mashinamiz Sonis трамблёр, to'rtta yumshoq archa balonlargacha, yangi balonlargacha taqib qo'yilishgan ekan. Краска kaltilari? Краска 4-5 ta detalda bor. Kaltak yo'q mashinani. 4-5 ta detalda bor, kaltagi yo'q, suvi butun mashina. Old orqalar печать i, old orqalari, akalar, печать ekan. Bu narxini qancha deyapsiz? 3,5 o'tib beramiz. 3,5 ming kami bor. Savdosi bo'ldimi, bozor so'radimi? 2 ga bermadi, aka. 2200 ga bermadinglar, a? Yo'q, 20. 22 millionga ham? Yo'q, 2700 ga bermadi. Ha, 2700 dollarga ha, akalar, 2700 dollarga berilmabdi. Ustiga yursa barakasi bo'lib ketadi. Variant barter bank? Yo'q, variant. Faqat naqdga. Moshina o'zinglardan, dehqonchilik. Moshina akalarimiz o'zlaridan ekan, dehqonchilik. Telefon nomeringiz? 90lik 90lik 211 211 0002. 0002 raqamlariga, akalar, aloqaga chiqaveramiz. Avtomobilimiz, akalar, стальной цвет dagi Nexia 2. Mashinamiz 2010 yil, 400 mingdan. 400 qancha ming dedingiz, aka, urgan? Ha, 400 mingdan o'tdi endi. 400 mingdan, akalar, o'tibdi. Mashinamiz 1.6 motorida Donis. Подрамник, choklari, усилитель lar, xullas, mashinamiz plus propanda ekan. Mashina dehqondan, dehqon akalarimizdan, dehqondan, xullas, X so'ragan akalarimizga. Balonlarga kelsak, balonlarimiz, to'rtta balonimiz o'rtacha holatda ekan. И saloni. Linoleum, коврик, чехол, xullas, salon holatlari. Orqa oynalar тонировка bo'lib ekan. Menimcha ochildi yo'q, aka. И mana nimalari, akalar. Bagaj qismiga Uyda qishda propanga almashtirib olgan. Ha, metani ham bor. Metani ham bor, aka, propan. Olishsa metani ham qo'shib berasiz. Ha. Propani ham, metani ham ketadi birga. Uyda propanda. Metanda o'zi. Ha, dokumenti, akalar, metanda ekan. Xullas, savdo, xullas, kelishib qolsanglar, savdosi bo'lsa, xullas, propani ham, metani ham bor ekan. Metanni ham, xullas, propana turibdi ekan, metanni ham qo'shib berishar ekan. Aka, motor ходовой lari yaxshimi? Motorda расход yo'q, a? Yo'q. Motorda- Yaqinda qilindi motor, коробка. Motor, коробка yaqinda qilinibdi, akalar, xudo xohlasa, muammosi yo'q. Qayerda mashinasi, aka? Xortumda. Xartumni mashinasi, краска kaltilarichi? Краска si bu крыло da bor, ini oldi kapotda ozgina bor. Bu chap крыло bilan и oldi kapotda oz-moz bor ekan. Aka, buni narxini qancha deyapmiz? 3700 deyapti. 3700 kami bor, a? Savdosi bo'ldimi, bozor so'radimi? Savdosi hozir 331 rahmat so'rab turibdi. 3100 ga qilishyapti, bermayapsiz, a? Usti yursa barakasi bo'lib ketadi. Usti yursanglar, akalar, barakasi bo'lib ketar ekan. Variant barter bank yo'llarichi? Yo'q, aka. Faqat naqdga. Telefon nomeringiz? 99. 99lik 929 929 53 54. 53 54 raqamlariga aloqaga chiqaveramiz. Navbatdagi avtomobilimiz oq rangdagi Nexia 2. Mashinamiz 2008 yil, 273 ming yurgan ekan, akalar. Avtomobilimizni motor qismiga kelsak, mana motor holatlari, подрамник, choklari, усилитель lar, xullas, gazlari bormi, ko'ryapsizlar, akalar, подрамник da bir yorilgan, netgan, u bu narsalar yo'q. Endi o'zinglar ham bir qator ko'rib, tekshirtirib olaverasizlar. Lyuks без konditsioner ekan, aka, lyuks без konditsioner. Balonlarga kelsak, balonlarimiz to'rtta, yangi balongacha taqilgan, xullas, balon holatlari yaxshi. Salon linoleum, коврик, чехол, mana salon holatlari, akalar. Videoga layk bosamiz, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini ham, akalar, bosib yuboramiz. Orqa oynalar тонировка bo'lgan, xullas, yangi чехол lar, xullas, чехол holatlari ham yaxshi ekan, urinib etib u bu bo'lib ketmagan. Salonlarni ham o'zinglar ko'rib turibsizlar. Bagaj qismiga kelsak, 100 talik temir metan. И mana qozonlar, akalar, qozonlar ham, xudo xohlasa, butun nima emas, запаска, balon, xullas, hamma yog'i bor ekan. И bagajimiz, akalar, чётко holatlari. И avtomobilimizni mana orqadan bir qator видюха si. Aka, motor ходовой lari qanaqa? Motor yangi qilindi, bir oy bo'ldi, aka. 3,5 millionga motor qilib qo'ydik. Ходовой lari zo'r, to'rtta baloni yangi. Akalar, motor qilinganiga bir oy, 1,5 oy bo'libdi. Xullas, motorda muammosi yo'q, ходовой lar ham qilib qo'yilgan, to'rtta yangi balongacha taqib qo'yilishgan ekan. Qayerda mashinasi ekan? Andijon shahar, 80 metr. Краска si orqa крыло da пятно si bor. Qolgan Shaharda, ular 80 metrlik mashinasi, orqa крыло da пятно si bor deyapsiz. Bitta joyda пятно si bor ekan. Endi bilmagan, tushunmaganlarga ma'lumot o'rnida aytib o'tib ketamiz: пятно, akalar, краска ga kirmaydi. Narxichi, aka, buni? 4,5 ming, ozgina kami bor. 4,5 ming, oz moz kami bor a. Savdosi bo'ldimi, aka? Bozor ham so'radimi? 4 mingga yetmay so'rashyapti. 3900 yoq bu yoq qilishyapti. 3900 qilishyapti ekan, akalar, berilmayapti. Ustiga yursanglar, barakasi bo'lib ketadi, a, aka, nasib qilsa. Variant barter bank? 1,5 ming, 2 ming puli borga variantga bera olamiz. Eng kamida 1,5 ming pullar bo'lsa, telefon qilsanglar, variantga chiqaverar ekan. Telefon nomeringiz? 90lik 210 90lik 210 64 47. 64 47 raqamlariga, akalar, aloqaga chiqaveramiz. Mashinani mana holatini, akalar, o'zinglar ham ko'rib turibsizlar. Navbatdagi avtomobilimiz, akalar, oq rangdagi Nexia 2. Mashinamiz 2015 yil, 320 ming yurgan ekan. Avtomobilimizni motor qismiga kelsak, mana motor holatlari, o'zinglar ham ko'rishinglar mumkin. Подрамник, Hamma yog'i butun. Усилитель lar, xullas, gazlari bor, hamma yoq butun, a, xudo xohlasa, hamma yoq, akalar, butun ekan. Balonlarga kelsak, balonlarimiz ham o'rtacha holatda. И salon dinoni yo'q, коврик lari, чехол lari, salonlari, akalar, mana salon holatlari. Xullas, moshina olib turib без расход deyishyapti, olib turib faqat minaslar ekan, akalar. И mana bu yoqdan ham bir qator salondan, akalar, ko'rinishi. Endi qo'ldan kelgancha olib ko'rsatib o'tib ketyapmiz, akalar. Temir metal и bagajimiz hamma butuni, metallari temir, a. Temir, gaz. Metallari, akalar, temir ekan. 100 kilo, 100 yuraveradi. 100 talik. Motor ходовой lari qanaqa endi, hoji aka? Motor ochilmagan. Motori kulish tegmagan. Ходовой da ishchi? Yo, ходовой, motor, коробка, to'rtta balon o'rta. Yaxshi. Xudo xohlasa, olib turib расход qilishmaydigan jihat, baloni ham, akalar, Нормально. o'rtacha holatda, ja anaqa tishlar yeyilib, u bu ketmagan. Mana o'zinglar ham ko'rishinglar mumkin. Bular yurib tursanglar, bular olib turib расход qilmaysizlar. Aka, buni nima, краска si qanaqa deyapsiz, hoji aka? Краска 20%. 20%cha, xudo xohlasa. Oldi orqalari печать, oldi orqalari, akalar, печать ekan. Narxini qancha deyapmiz? 3800 dan chot beramiz. 3800, oz moz kami bor. Savdosi ham bo'ldimi? Bozor ham so'radimi? 3,5 so'rashyapti. 3,5 mingga berilmayapti. Ustiga yursa, barakasi bo'ladi. Ustiga qo'shsanglar, akalar, barakasi ham bo'lib ketadi. Variant barter bankchi? Naqd bankka chiqaveradi. Bank qilib olsa bo'laveradi и naqqa. Keyin генеральный chiqadimi, yo'qmi? Любой документ garantiya. Любой документ, ular генеральный ga ham chiqaverar ekan, akalar. Telefon nomeringiz? 50lik 50lik 726 726 17 00. 17 00 raqamlariga, akalar, aloqaga chiqaveramiz. Mashinamizni holatini o'zinglar ham ko'rib turibsizlar. 2015 yil, краска larni eshitdinglar, telefon qilib gaplashib kelishaveradigan joy ekan. Olib turib расход qiladigan mashinamiz, faqat minadigan joy. Arzon. Navbatdagi avtomobilimiz oq rangdagi Nexia 2, akalar, mashinamiz 2014 yil. 250 ming dedingizmi? 250 ming yurgan ekan, akalar. Avtomobilimizni motor qismiga kelsak, motorimiz 1.6 Dons lyuks konditsioner ekan, akalar, mashinamiz. Подрамник, choklari, усилитель lar, xullas, gazlari bor. И mashinani, akalar, mana holatini o'zinglar ham ko'rib turibsizlar. Motor holatlari чёткий. Balonlariga kelsak, balonlarimiz ham, to'rtta balonimiz ham, xullas, yaxshi holatda ekan, akalar. Avtomobilimiz saloni linoleum, коврик lari yo'q, чехол lari, xullas, salon holatlari. Orqa oynalar тонировка bo'lgan. И mana bu yoqdan bir qator, akalar, salondan bir qator видюха si. Metanimiz, xullas, temir metan. И bagajimiz, akalar, choklari, запаска, balon, домкрат, ключ, xullas, hammasi bor ekan. И bagajimiz, akalar, bu yoqdan bir qator видюха, xullas, chok holatlari. И mashinamizni mana orqadan bir qator видюха si. Hozir qolgan ma'lumotlar egalaridan olamiz, olib o'tib ketamiz. Aka, motor ходовой lari yaxshimi? Motorda расход yo'q. Ходовой da ishchi, ходовой da ishi, hamma yog'i joyida, olib turib minishadi. Moshina o'zinglardan, dehqonchilikmi moshina? Akalarimiz o'zlaridan, dehqonchilik ekan. Qayerda mashinasi bu? Qo'rg'ontepani. Qo'rg'ontepani mashinasi ekan. Краска kaltaklarichi? Краска. Bitta. Крыло da bor. Bitta крыло da краска si bor ekan, xolos, qolgan joylari yaxshi, akalar. Ha, telefon qilib gaplashib bosavergan joy ekan. Narxini qancha deyapmiz, aka, buni? Aka, 5000 kam bor deyapti. 5000 kami bor. Savdosichi bo'ldimi, yo'qmi? 4,5 ming deydi. 4,5 mingga berilmayapti. Variant barter bank, faqat naqdga, faqat, akalar, naqdga ekan. Xullas, mashina dehqon akalarimizdan. Telefon nomeringiz, aka? Hop, telefon nomerini aytib o'tib ketishadi, akalar. 50 886 886 50 70. 50 70 raqamlariga aloqaga chiqaveramiz. Ertaga avtomobilimiz, akalar, oq rangdagi Nexia 2, mashinamiz 2014-yil, 194 ming yurgan ekan. Mashinamiz mana holatini mana o'zinglar ham ko'rib turibsizlar, akalar. Motor qismiga kelsak, motorimiz so'nis, xullas, lyuks konditsioner ekan, подрамник, choklari, усилитель lar, xullas, gazlari bor, konditsionerlar ko'ryapsizlar. Konditsioner ishlasa kerak, aka, xudo xohlasa. Ремень olib qo'yilgan, qo'ysa ishlaydi. Ремень olib qo'yishgan ekan, ремень ni qo'ysa bo'ldi, ishlab turib ishlaydi ekan. Ha, Linoleum, коврик, чехол, xullas, mana salon holatlari. Orqa oynalar тонировка bo'lgan. И mana bu yoqdan ham bir qator, akalar, salondan ko'rinishi. Videoga maksimal layk bosamiz, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini ham bosib yuboramiz. Temir metan и bagajimiz, akalar, choklari, запаска ballon, домкрат, ключ, xullas, hammasi bor ekan. И bagajimiz bu yoqdan ham bir qator chok holatlari. Mashinani orqadan bir qator видюха si. Aka, motor ходовой lari yaxshi, a? Расход yo'q. Yo'q. Motor расход yo'q, ходовой da ham ishi yo'q, a? Xudo xohlasa. Qayerda mashinasi ekan? Baliqchini mashina. Baliqchini mashinasi. Краска kaltaklarichi? Краска si oldi shunda kapotda. Oldi крыло kapotda. Qolgan joylari yaxshi. Qolgan joylari yaxshi. Narxini qancha deyapsiz, aka? Narxini 5000 kami bor. 5000 kam bor, a? Savdosi bo'ldimi, aka? Bozor ham so'radim. Yo'q. Variant barter bank. Bank bo'laveradi, barter bo'laveradi. Bank qilib olsa bo'laveradi, barter degan mashinalarga variantga chiqmaydi, a? Chiqmaydi. Variantga, akalar, chiqmas ekan. Telefon nomeringiz? 97lik 97lik 975 975 0776. 0776. Nechi yil, aka, yili? 14, akalar. 194 ming yuradi, adashmasam, 194 ming yurgan ekan. Mashinani holatini, akalar, o'zinglar ham ko'ryapsizlar. Telefon qilib gaplashib, xullas, bosib yuborsanglar bo'laveradi, akalar. Tayinlanmagan, как есть так, bozorga shunday qanday bo'lsa shunday olib chiqilgan, akalar. Mana mashinani holatini o'zinglar ham ko'ryapsizlar. Telefon qilib gaplashib bosib yuboraverasiz. Navbatdagi avtomobilimiz стальной цвет dagi Nexia 1, mashinamiz 2005 yil ekan, yurgani 800 mingcha ekan, akalar. Mashinani holatini mana o'zinglar ham ko'rishinglar mumkin. Avtomobilimizni motor qismiga kelsak, motorimiz 1.5 Donis ekan, mana ko'rishinglar mumkin. Motor yangi, hali обкатка dan chiqqan. Motor yaqinda qilingan, hali обкатка dan chiqmadi deyapsiz. Обкатка dan ham, akalar, chiqmabdi. Ko'ryapsizlar, gazlari bor. Balonlarga kelsak, balonlarimiz to'rtta balonimiz, ha, o'rtacha holatda. И saloni, akalar, linoleum, коврик, чехол, mana salon holatlari. Lyuks без konditsioner ekan, aka, lyuks без konditsioner. И mana bu yoqdan ham bir qator salondan, akalar, ko'rinishi. Xullas, videoga layk bosib qo'yamiz, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini ham dirsillatib yuboramiz, akalar. Bagaj qismiga kelsak, temir metani temiri metani, akalar, temir ekan. Bu yoqlar endi обшивка qilib, materiallarni maqul olgan ekan. Endi ochgan bilan yulib olish kerak, akalar. И bagajimizni bu mashinani orqadan ko'rinishi. Motor ходовой lari qanaqa, aka? Ходовой lar o'rtacha, motori yangi. Ходовой lari o'rtacha, motor yangi qilingan, обкатка dan hali chiqmagan deyishdi boshida, akalar, o'zinglar ham eshitdinglar. Qayerda mashinasi ekan? Shaharniki, aka. Shaharda mashinasi. Краска kaltaklarichi? Краска lari bor. Kaltagi yo'q. Краска bor, kaltagi yo'q. Etida betida yo'g'ilishi ham yo'q. Oldi orqalari печать, a? Ha, oldi orqasi joyida. Oldi orqalari, akalar, печать ekan. Buni narxini qancha deyapmiz endi? 2700 deyapmiz, o'tib beramiz, aka. 2700 kami ham bor, a? Savdosi bo'ldimi, yo'qmi? Bozor so'radimi? Yo'q, endi. Endi, a? Variant barter bank? Barter bilan bankka kelishaveramiz. Barter degan moshlarga bank qilib olishsa bo'laveradi, variantga chiqmaydi. Telefon nomeringiz, aka? 33lik 33lik 728 728 75 75 raqamlariga, akalar, aloqaga chiqaveramiz. Navbatdagi avtomobilimiz, akalar, sari rangdagi Nexia 2, mashinamiz 2013 yil, 600 чем-то yurgan, 600 qancha, 638 ming yurgan ekan. 1.6 motorda, akalar, Donis, подрамник, choklari. И nima ko'ryapsizlar, motor holatlarini tagi, akalar, изолента цвет da ekan. Mashina lyuks konditsioner bo'lgan ekan. И mana sariq ham, akalar, o'chadigandan ekan, qizig'i. Tozaga o'char ekan. Balonlarga kelsak, balonlarimiz o'rtacha holatda. И salonimizni mana bir qator ko'rinishi, akalar. Orqa oynalar тонировка bo'lib yuborgan. И mana bu yoqdan bir qator, akalar, salondan ko'rinishi. Bagaj ochilmadi. И mashinani orqadan ko'rinishi. Aka, motor, ходовой yaxshimi? Расход yo'q, a? Motorida 200 gramm. Yoqdan yoqqacha, akalar, motorida 200 gramm расход i bor ekan. Akamiz to'g'risini aytyapti, hali yashirmay netmay. Sarig'ida o'chadigan deyapsiz. Kaltagi bormi, yo'qmi mashinani? Краска lari yo'q, tagida ham, tagida ham, akalar. Toza holatida bor. Shu yerda bir qarich, ular bir qarich пятно si bor ekan, shu yerda tozaga o'char ekan, akalar. Narxini qancha deyapsiz, aka? 3200. 3200 kami bor, a? Savdosi bo'ldimi, aka, bozor so'radimi? 2800. 2800 ga berilmadi. Ustiga yursa, barakasi bo'lib ketadi. Variant barter, bank? Pul yetmasa, nasiya qilib beramiz, bank yo'q. Pul yetmagan odamga, akalar, nasiyasi bor ekan. Xullas, bank chiqmas ekan. Telefon nomeringiz? 93lik. 93lik. 445. 445. 285. 85 85. Aka, yili?